بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أقسمها نهوة علاج hamdu sanolar nabiy muhtaram muhammad sollalohu alayhi vasallamga durudu salovotu salomlar u zotga jonlariyu mollarini fido qilgan sahobalariga haq taoloning rizvoni va bularga haq yo'lda ahli sunna val jamoaning manhajida ergashgan to qiyomatgacha keladigan islom ummatiga ha va taoloning nusrati najoti rahmati bo'lsin inshaalloh mana ait bayramlarimizni ham o'tkazib oldik hah va taolo kelasi bayramlarga ham oramizda talofatsiz yetib borishlik baxtini hammamizga musharraf qilsin allohga ibodatda tavhid aqidasida qalbimiz ixlos bilan tillarimiz sidiq bilan hayotimizni davom ettirishimizda o'zi havul quvvat ato qilsin vala havla vala quvvata illa billah azizlar bugun o'sha tafsir borasida boshlagan darsimizni navbatdagi bo'limi bilan ikkinchi dars bilan gaplashamiz inshaalloh bu darsda avval to'xtagan joyimizdan ibn kasir rohimaullohni manoqiblari u kishining axloqlari ilmiy salohiyatlari to'g'risida gaplashgan edik endi bugun u zotning talifotlari ya'ni islom dini asoslariga qo'shgan hissalari ilmiy kitoblari to'g'risida gaplashamiz ibn kasir rohimaulloh haqlarida gaplashar ekanmiz har doim E, faqat ibn kasir rohimaulloh taoloning o'zlariga markazlashtirish niyatimiz yo'q asosan ibn kasirni kitoblaridan e, foydalanayotganimiz uchun kitobning muqaddimasida bu zot haqlarida gaplar kelyapti shuning uchun bularni bir bir o'qib chiqyapmiz o'rganyapmiz lekin tafsir ilmiga kirishayotgan odam nafaqat ibn kasir balki e, davomida kitobning davomida ham aytamiz mashhur mufassirlar imom ibn jarir al tobariy keyin qurtubiyga o'xshagan yana boshqa bir qancha mufassirlar bor ularni ham o'rganishimiz kerak inshaalloh alloh umrimizni berib tursa biz endi kitob yozishlik harakatini ham qilyapmiz lekin bugun ommalashda odamlar kitob o'qishdan ko'ra ko'proq eshitishlikka moyil shuning uchun ko'proq foydalanishlik o'zimiz ham va yor do'st birodarlarimiz ham foydalanishliklari umumiy bo'lishini nazarda tutyapmiz hop ibn kasir rohimaulloh yettinchi asrni sakkizinchi asr to'g'rirog'i yettinchi asr o'tib sakkizinchi asrga qadam qo'ygan ulamo alloma zotlardan hisoblanadilar o'sha davrda siyosiy vaziyat islom ummatining bir qancha bo'laklarga parchalanib ketgani xilofat yo'q saljuqiylar bir tarafdan e, asosiy islom ummatiga hokimlik qilayotgan misrda mamlukiylar mamlukiy degani qullar o'zi misrning avvalgi iqtidori har urushlarda yosh yigitlarni yosh bolalarni g'animat qilib olishsa o'zlarini e, mamlakatlariga olib kelib alohida ya'ni muaskarga o'xshagan joy qilishib askar tayyorlaydigan joy o'sha joyda o'sha qullarni shug'ullantirishgan o'shalardan askarlar tashkil qilishgan ular qul yetim hech kimi yo'q ular faqat qo'yilgan g'oyani amalga oshirish uchun yashaydigan insonlar ana shularni mamluklar deyiladi keyin bular aylanib o'rgulib taxtga chiqib saroyni egallab mamlukiylik mamlukiylar saltanatiga asos solishgan shu bizdan ketgan zotlar o'zi qadimdan birodarlar haqiqatda qobiliyat borasida ko'p jihatdan bizning yurt o'lka insonlari boshqacha insonlar hisoblangan bizni yurt millat ya'ni turkiy millatlar deb aytiladi tarixdan bu millatlar haqiqiy ma'noda zamonasida har doim qobiliyat borasida boshqalarni lol qoldirgan mamlukiylar o'zi qul holda borib butun boshli katta davlatni saltanatini egallab ma'mlukiylar saltanatiga asos solishgan dimashqda ayyubiylar bo'lgan ayyubiylar ham o'ziga xos saltanat qurishgan mana shunaqangi parcha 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 bo'lib parchalanib yotgan davr siyosiy vaziyat o'zaro qirpichoq endi islom ummatining ichida ahli kalomlar botil botiniy tushunchalar islom ummatining boshini qotirib turgan payt kalom ilmiga shu qara shu darajada ehtimom qaratilganki mantiq falsafa shu darajada e'tibor nuqtasiga chiqqanki odamlar agar mantiqni bilmasa hech narsani bilmaydi deyilgan darajaga yetilgan man qur'onni yodlaganman qovriman mantiqni bilasanmi yo'q a san uncha narsa narsa bilmas ekansan degan e, ilmiy muhit shakllangan yani ana shu davrning insonlari bular tarixni o'rganarkansiz albatta albatta o'sha davrdagi siyosiy vaziyatni o'rganishimiz kerak qaytaraman bu dars birodarlar buni yaxshilab o'zlashtirib oling qaysi jamiyatda qaysi shaxs haqida kitob o'qisangiz o'rgansangiz unga baho berishda o'sha jamiyat o'sha zamonning siyosiy muhitini o'rganmasdan turib baho bermang adashasiz chunki siyosiy muhit insonning o'sha siyosiy muhitga moslashib diniga naqadar xizmat qilishligini taqozo qiladi ibn kasir rahimaullohla diniga xizmat qilganligi isbot topgan shaxslar bular to'g'risida kim nima desa desin islom ummati ibn kasir desa boshi ustiga qo'yadi va bular o'zlarining zamonasidagi siyosiy bosim muhitda yo'lini qilib imkoniyatini qilib diniga xizmat qila olgan zotlar shuning uchun nima ne bilishimiz kerak ibn kasir rohimaulloh davrlarida siyosiy vaziyat qandaq edi shuni bilishimiz kerak bu har bir zamonga davrga tegishli abu hanifani o'rganmoqchimisiz abu hanifa, organ hanifa davrlarida siyosiy muhit qanaqa edi o'rganishimiz kerak bilmasdan o'rganmay tushunmasdan gapirishga hech kimni haqqi yo'q uzoqqa ketmaylik masalan ziyovuddin qoraka yoki shamsiddin bobohon rohim ularni o'rganib ularga nisbatan baho bermoqchi bo'lgan odam ular yashayotgan davrdagi siyosiy vaziyatni bilishi kerak uni bilmasdan turib ularga berilgan baho to'g'ri baho samimiy xolis baho bo'lolmaydi kimdir tanqid qiladi kimdir xohlagan gapni gapiradi oson bu lekin o'sha siyosiy vaziyatda o'sha siyosiy muhitda o'sha siyosiy muhorabada maydonda tura bilish diniga musulmonlarga ummatga xizmat qila bilish qobiliyati qadar? buni farqiga borish kerak bugun siyosiy vaziyat qanaqa buni bilish kerak Men jihod qilyapman deb qo'liga qurol ko'tarib suriyaga ketib qolayotganlar siyosiy vaziyatni mutlaqo bilmaydigan odamlar natija nima dinga xizmat qilyapman deb orqasini qarasangiz dinni qarshi odamlarga xizmat qilgan bo'lib chiqib qolyapti do'stlar siyosatni ichida emas tashqarisida turib bo'lsa ham bilish kerak nimaligini qandayligini ibn kasir rohimaullohning davrlari mana shunaqa davr shuning uchun ibn tami rahimaulloh biroz o'sha davrni odamlari bu kishi ham o'sha zamonning davrning vaziyat taqozosiga ko'ra bosim bo'lib turibdi e'tiqod borasida kalomiylar botiniylar hujum qilyapti islomning asllari qur'on sunnatning asl manbalaridan uzoqlashib odamlar falsafaga botiniy tariqat tushunchalarga urg'u berayotgan payt ibn taymiya nima qildilar salafga qaytamiz dedilar kalomga hujum qildilar qattiq qattiq tanqidga uchradilar davrlarida lekin ummat ko'rdiki xizmatlari ba'zi o'rinlarda beqiyos ha tan olish kerak ibn ibn taymiy rahimaullohni yana qaytib aytaman bugungi kunda biz ta'limotlarni o'rganmasak dindan hech narsasi qolib ketamiz degan gap yo'q bugun biz hanafiy mazhabining manbalari bilan kifoyalanib dinimizga yetarli ma'lumot olamiz har manbada har marjada lekin o'sha paytda nima uchun ibn taymiya bunga qattiq urg'u berdi nima uchun mana bu masalada qattiq qaysarlik qilib turib oldi degan savolning javobi o'sha davrdagi siyosiy muhitda o'shani o'rgansangiz yechimi chiqadi bo'lmasa ixtilof qilib o'tiraverasiz bitta jumlangizni har turli mavzularga xohlagan e, odam xohlagan tariqada bo'rib tashlaydi buni yaxshi o'zlashtirib olishimiz kerak ibn kasir rahimahulloh ibn taymiya ustozlariga juda muhabbatli bo'lganlar siyosiy bosimlar og'ir harakatlar oqibatida albatta siyosat bilan kelishishlik yo'lini tutganlar o'sha davrlarda shuning uchun ibn kasir rahimatulloh haqlarida ham o'sha davr siyosatini o'rganib qo'yishimiz kerak taalifotlari haqida o'qiymiz muallifatuhu ibn kasir rahimahullohning yozgan kitoblari hofiz ibni kasir rahimaxulloh bir necha mavzularda kitoblar yozganlar bir necha mavzularda mavzular, mavzular turli xil ya'ni islom diniga oid mavzularda bu mavzular ulumul qur'on qur'on ilmlariga oid mavzular hadis ilmlariga oid mavzular tavhid aqidaga doir mavzular fiq fiqga doir mavzular siyrat tarixga doir mavzular tarojim bu shaxslar to'g'risida islom dinida shaxslarni o'rganadigan fan bor buni ahamiyatiga e'tibor qarating tarojim o'sha tarjimalar degani tarjimai hol degani o'zi ya'ni ibn kasir rahimahulloh o'zlaridan oldingi shaxslar va o'zlarining davrlaridagi ulamolarning shaxslari to'g'risida alohida ilmiy kitoblar yozganlar nimaga ki kerak chunki islom dini to'g'risida trollar gapirmasin shuning uchun kerak man sodda bugungi tilni tarjimasida gapiryapman nima uchun tarjima nima uchun tarojimlar kerak chunki birodarlar islom dini to'g'risida xohlagan xohlagan gapini gapirmasin shaxslar aniq bo'lsin va o'sha shaxslar din haqida tarix haqida siyrat haqida fitqh tavhid haqida gapirayotgan odamlarning tarjimayi hollari kitoblarda tashjil bo'lsin yozilsin ko'raylik o'rganaylik keyin bunga ishonib dinimizni olaylik ha tarojim kitoblari bo'lgan bugun ham bunga muhtojmiz birodarlar bugun ham kim nima mavzuda gapiryapti shuni gapiga ergashsa bo'ladimi islom asoslarida bu muhim birodarlar qolal husayniy husayniy e, bu ibn kasrning zamondoshlaridan birga yashagan kishi u kishi yetti yuz oltmish beshinchi hijriy sanada vafot topgan ibn kasr yetti yuz nechchi yedi oltmish to'rtmi yetmish to'rt yoki yetmish besh menimcha shu asosda dunyodan o'tganlar shu yillarda husayniy ibn kasrning zamondoshi do'sti ham bo'lgan o'sha zamonda o'sha kishini haqlarida aytadilar qol hofid ibn hajar asqaloniy ha husayniy aytadilar vala tao ibni kasirni juda foydali kitoblari ko'p degan ekanlar Hafiz ibn hajar aytadilar asqaloniy bu kishi sakkiz yuz ellik ikkinchi hijriy sanada dunyodan o'tganlar taxminan yuz yil keyingi inson hofiz ibn hajar asqaloniy rahimahulloh shofiy mazhabiga ya'ni mansub bo'lganlar juda ko'p masalalarda ibn kasirni o'zlariga nima qilib oladilar o'rnak qilib oladilar buni boshqa joylarda ham ko'ramiz ibn hajar asqaloniy rahimaullohni durarul kamina degan kitoblari bor yashiringan durlar fi asri asisamaniymi degan kitobda sakkizinchi asrdagi yashiringan durlar degan kitob mana shu kiobkitobda aytadilar <Sessizlik> ibn kasir rahimaullohning tiriklik chog'laridayoq yozgan kitoblari bozorni ya'ni nima deymiz ilmiy maydonni egallagan edi ibn kasir tiriklik paytlaridayoq kitob yozsalar bozorga chiqsa ilmiy maydonda shoh asar bo'lib tanilardi mana bugungi kunda bitta maqolani e'lon qilsangiz hamma yoqqa tanilish oson bo'lyapti ya'ni maqolani e'lon qilasiz hamma yoq o'qiydi maqolangizda vazn bo'lsa odamlar e'tirof qiladi o'qiydi maza qiladi o'qiydi yo'l topadi o'qiydi xatosini to'g'irlaydi bu ya'ni fikriy ilmiy boylik o'zini ta'mi bor bu ta'mni bidat bilan girib bo'lgan odamlar sezmaydi ularga nordon tuyulaveradi lekin qalbi sog'lom samimiy bo'lgan haq qayerda bo'lsa ergashaman degan odamga vazni bor maqolani o'rtaga qo'ysangiz bugun ham dunyoda uning xaridori chiqadi o'qiydi o'rganadi sizga quloq soladi buni man bugungi zamonamizdan ba'zi misollarni keltirishim qadimdagi vaziyatni tushuntirish uchun u paytda facebook yo'q twitter yo'q youtube yo'q u paytda odamlar ilmiy maydonda berkinib olib chiqib turib xohlagan ishini qila olmaydi ibn hajar aytyaptilarki ibn kasar bir kitobni yozsalar tiriklik hayotlik chog'laridayo maydonni egallar bu oddiy gap emas ibn hajar asxaloniyga o'xshagan zotlar bir narsani yozsa haligi bu yo'q gap emas bu siz vaziyatni tushuning hayotlik chog'idayo kitoblari butun xalq odamlarni ichida tarqashligi oddiy gap emas bu oddiy gap emas وانتفع بها الناس بعد مماته ما لكن بعد وفاته وفات لردن كين خام ادم لر ان قلدرجان آه علمي اثر لردن فايدة لاند وقد وصلنا من كتبه اسماء 22 كتابا تبع منها ثمانية كتب فقط سنعرض لما وصل وصلنا من مؤلفاته حسب ترتيب موضوعاته ibn kasir rahimaullohning yozgan kitoblaridan bizga yetib kelgani yigirma ikkita ism ekan yigirma ikkita ism degani do'stlar masalan bitta kitoblari ibn kasirni tafsir kitoblari bizni qo'limizda to'rt jild to'rt jild ba'zi kitoblari bor sakkiz jild ba'zi kitoblari bor yigirma jild o'ttiz jild ism bitta jild ko'p kitobni sanasangiz yuzdan oshib ketadi o'shanaqa nomi yigirma ikkita nom bilan bizga yetib kelgan ekan hozirgi kunda sakkiztasi taba qilingan chop qilingan demak o'n to'rtta hali turibdi o'n to'rtta bizning islom e'tiborli bo'lgan zotning kitoblarida hali maxtuta qo'lyozma holda turibdi ilmiy ish qilmoqchimisiz nima qilasiz shataloq otib facebookda boring o'qing ibn kasrni bitta mahtutatini olib chiqib ummatga qoldiring mana sadaqa ijoriga qachon muammo bo'lsa olib chiqib olib o'rtada shataloq otishning foydasi yo'q haqiqiy samimiymi xolismi kimnidir tanqid qilib u xato bu to'g'ri degandan ko'ra o'qing o'rganing mana qilinadigan ishlar turibdi qancha ishlar bor bizga yetib kelgan bu kitoblardan mavzular tartibiga ko'ra bitta bitta sanab chiqamiz dedilar debdilar bu kitobda birinchi tafsirul qur'anil azim biz o'rganmoqchi bo'lgan foydalanmoqchi bo'lgan kitob eng birinchi tafsir nomi tafsirul qur'anil azim qur'onul azimning tafsiri degan kitob bu alohida fazilati bor kitob islom ummati hamma narsada ixtilof qilsa ham ibni kasrning bu kitoblarida jamlanadi ibn kasirdan desangiz qo'l ko'taradi hamma yana aytaman o'sha tarixda e, siyosiy vaziyatni ijtimoiy ong e, ziyolilar o'rtasidagi fikrlar omini omi ami, e, maydonda unaqa katta fikr bo'lmaydi omi maydon kunlik qornini to'ydirishlik uchun kifoya qilarlik darajada shug'ullanadi lekin asosiy katta bo'hron ziyoli maydonda bo'ladi biroz kitobni o'qiydigan oq qorani ajratadigan maydonda chunki e, ko'p ixtiloflar sandan ko'ra man aqlliman sandan ko'ra man ko'p o'qiganmandan boshlanadi o'zi meni aqidam zo'r seniki noto'g'ri deyishdan o'sha vaziyatlarda o'sha vaziyatlarda ibn kasir rahimaulloh katta to'polon janjal bo'lib ixtilof to'polon bir biri bilan tortishib turganda yozgan bu kitobni va kitob barchaga ma'qul tushgan man oddiy gap gapirmayapman birodarlar buni juda katta ahamiyati bor siz hozir bitta mavzuni tashlang hamma emas to'qson foiz odam qabul qilsin shu gapingizni siz to'g'ri fikrlarni aytayotgan bo'lasiz ya'ni ziyoli doirada troll bo'lib olib haqorat qilishlikni uzog'i bilan bir haftalik umri bor undan keyin yo'q ular yo'q ular lekin maydonda turgan nomi bilan yuzi bilan o'zi turgan va ziyoli qatlam sifatida tan olingan odamlar sizni yozgan kitobingizni o'qib bu kitob vazni bor buni qabul qilamiz desa o'sha muallifning qadriga e, ilmiy makonatiga dalolat qiladi ibn kasirni tafsir qur'oni azi kitobi shunaqa kim o'qisa tasavvuf namoyondasi o'qisa aqida namoyondasi o'qisa muhaddis o'qisa mufassir o'qisa qoyil deyaveradi mana shunaqangi ya'ni shunaqa ixtiloflardan qochib butun ummat ittifoq qilgan narsalarga urg'u berish bu katta qobiliyat ikkinchi fadoilul va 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 tarixu jamihi kitabihi lug'atihi yana bir kitoblari bor ekan bu kitob qur'onning fazilatlari va uni jamlash to'planishlik tarixi yozishlik tarixi va lug'atlari haqidagi kitob bu ham bitta fan qur'onga tegishli fan 3-chi Jami'ul va sunan al-hadi ila uchinchi sunan. mustatlarni to'plash sunan e, hodiy ya'ni yo'llovchi yoki e, to'g'ri yo'lga yo'nalt sunanlarni eng to'g'ri eng kuchligiga jamlash degan ma'nodagi kitob bu kitob kitobmusnaahma imom ahmadning musnatlarini imom bazzorning musnatlarini abu yaloning musnatlarini ibn abi shaybaning musnatlarini jamlagan oltita kitobga ki jamlagan ekanlar ba'zilari buni kitabul huda va sunan fi va sunan deb nomlashgan ekan hop uh, bog'dodiy aytgan ekanlarki hadiyatul arifin degan kitob birinchi jild ikki yuz o'n beshinchi sahifada imaniat degan ekanlar sakkiz jild bo'lgan ekan musnatlarni jamlash va bundan hosil bo'lgan kitob sakkiz jild hozir misrni e, dorul kutub degan e, kutubxonada mana shu sakkiz e, jildli ibn kasrning sunanlari qo'lyozma holatida ekan yana aytaman ko'p aql o'rgatadiganlarga do'stim o'qing islom uchun qilinadigan xizmat qop qop bo'lib turibdi biroz e, xizmatni Uh, qilganga o'xshab faqat tanqidni o'zingizga shior qilmangda boring o'qing qilinadigan ishlar bor mana ajoyib musnat kitob turibdi mahtuta o'rganing misrga borib shu maqtutani olib qo'lyozmani chop qiling deyman uh, ho'p to'rtinchisi kubro fil hadis hadislardagi eng katta hukmlar ahkomlar bu fiqhga oid kitob bu fiqhga oid al hafiz ibn hajar asqaloni fi kabir fi al kabir ahkam lam yakmil ibn kasir katta bir kitobga kirishgan edilar fiqhga oid kitobga kirishganlar ahkomga tegishli lekin oxiriga yetolmaganlar o'sha kitob mana shu fi mufassirin mufassirlarning tabaqotlari degan kitobda dovudiy aytgan ekanlar ya'ni hadis ilmidan ahkom chiqarish o'zi ahkomil qur'on bor qur'onga tegishli oyatlarini o'rganuvchi fan bor bu, bu zot hadisdagi ahkomlarni o'rganish uchun e, katta bir mavzuga kirishganlar lekin oxiriga yetmagan ekanlar bir qancha mu'jalladi bor hajgacha qilgan ekanlar hajgacha degani islom olamida masalan <missrian> har bitta fiqhiy masalalar nimadan boshlanadi ha tahoratdan <laughs> boshlanadi tahorat namoz masalan ro'za zakot misol uchun bular o'rtasi farq qilishi mumkin lekin shu asosda boradi keyin haj keyin undan keyin boshqa mavzularga o'tadi hajgacha kelgan ekanlar <missrian> keyin <missrian> qolganini <missrian> yetkazolmaganlar beshinchi ahkamu sug'ro fil hadis yuqoridagi al ahkamul kubro fil hadis edi katta kitob edi bu lekin oxiriga yetmaganlar undan keyin al ahkamu sug'ro kichik hukmlar fil hadis degan ekanlar buni ibn hajar tahrijua hadisi adillati tanbi kelgan ekan tanbeh degan kitob bor imom shofiiyniki imom shofiiy rahimaullohning tanbeh degan kitoblari matn bu shofiiylarning matnlaridan bu matnni ibn kasir rahimahulloh o'n sakkiz yoshlarida yod olganlar matn yod yoddan bilganlari avvalam aytdik e, matn yodlashda ibn kasir zamonasining nodir shaxslaridan bo'lgan ana shu yod olingan matnning dalillarini hadislarini chiqargan ekanlar shuning uchun ibn hajar bu kitobni tanbeh dalillaridagi hadislarning tahriji chiqarish degan nomlagan ekanlar shu joyda bir narsani aytib ketaylik imom shofiiy imom uh, ahmad ibn hambal imom molik va imom abu hanifa rohimlar zamonasining mushtahidlari ular dindan bu deb gapirganda har doim dalilini keltirishlikka majbur emas agar dalil talab qilinsa olib keladi mana bu hadisga ko'ra bu dalil mana bu oyatga ko'ra bu dalil deydi lekin so'rayotgan odamlarga bir usulni qo'yib masalaga ko'ra buning yechimi bu deb ketsa ular kitobda abu hanifaning fatvosi deb yozilgan bo'lsa vaqt o'tib vaqt o'tib odamlar abu hanifaning o'zini fikri degan tushunchaga borib qoldi o'sha davrlarda ham shunga o'xshagan xurujchilar bo'ldi lekin abu hanifa rohim ya'ni mushtahidlarning shogirdlari bu mushtahidlar din nomidan gapirganda dalilga suyangan deyishdi va isbotlab berishdi ibn kasir rahimahullohni tanbehga yozgan al ahkamu fil hadis kitoblari o'sha şey, imom shofiiyning fatvolarini hadislarini keltirish bo'lgan urinish ya'ni bu albatta bir bir eshitib qo'yib inson o'zini e, zehniyatida ilmiy manba sifatida saqlab qo'yadigan gaplar bularni inshaalloh foydadan xoli e, yeri yo'q foydalanamiz inshaalloh robbil alamin suyutiy adillatul tanbeh degan ekanlar bu kitobni nomini e, davudiy al ahkam ala abuabit tanbeh degan ekanlar tanbehning boblariga ko'ra hukmlar deb nomlagan dovudiy e, suyuti rahimahulloh tanbehning dalillari degan ekanlar oltinchi hadisga doir kitoblari sharhu sahihul buxoriy imom buxoriyning sahih to'plamlariga ibn kasrning ham sharhlari bor ekan qol ibn hajar va shar sharil hadis sharhil buxoriy degan ekanlar ibn hajar ibn kasir rohimulloh ham buxoriyning sahihlariga sharh uchun kirishganlar degan ekanlar sakkizinchi suyuti aytgan ekanlarki ibn kasirni ikki shayxning musnadi degan kitoblari bor ekan ikki shayxdan murod abu bakr siddiq uh, umarul Faruq uh, lardan rivoyat qilingan musnad. Musnad degani o'sha uh, bir kishining o'zidan sanadi rasulullohga yetib borgan hadislarni jamlash degan ekanlar sakkizinchi tahriju hadis muhtasr ib hajib ibn Hajibning muxtasarlari bor mana shu muxtasarlaridagi hadislarning tahriji ibn hojib muhtasarda hadislarni keltirib ketaveradi bu hadis sahihmi zaifmi qanday quvvati bor bu hadis qayerdan olingan mursalmi musnatmi ohotmi mutavotirmi bularni chiqarish sanatlarni o'rganish ma'nosida kitob ekan ibn hajr aytadilarki muxtasar ibn hajib ibn hojibning muxtasaridagi hadislarni chiqargan bu kitobda to'qqizinchi tartib musnat ahmad alal huruf imom ahmadning musnatlarini harfga ko'ra tartiblagan kitoblari bor ekan buni ham suyuti zaylu tazkiratul huffozda zikr qilgan ekanlar aytgan ekanlarki aytgan ekanlar imom ahmadning musnatlarini tartib qilganlar bu kitobda harfga ko'ra alif ba tataga ko'ra tartib qilganlar musnatni unga qo'shimcha tabaroniy bilan abu yaloni zavoidlarini zavoid zavait degani o'sha e, masalan tafsirni ichida ketayotganda qo'shimcha bir narsa qo'shib yozib ketadi o'sha hadis keltirib ketadi yo bir narsaga ishora qilib ketadi shularni ham qo'shgan ekanlar o'ninchi hadisi tavhid va rodda ala shirk tavhid ilmiga doir tavhidning hadislari va shirkka raddiya degan ekanlar yana shu joyda e'tibor berish kerak ulamolar ichida raddiya yozmagan ulamoni man uchratmadim man uchratmadim degani yo'q degani emas bo'lishi albatta bo'lishi mumkin hamma kitobni ko'rmaganmiz lekin e'tiborli ulamolarning barchasida yozgan kitoblarida yo kitobni ich o'zida yoki boblarida raddiyalar aytib ketishgan nimaga chunki o'sha zamonni e, trollari islomga hujum qilgan islom e, teologiya har turli kadarni har turli fisqi fasod e, narsalarni tarqatishgan bularga raddiya berishlik zarurati tug'ilgan va albatta ar fulan arod e, fulan deb yozilgan falonchiga raddiya falon mavzuga raddiya deb o'sha raddiyadan bittasi ekan lekin bu kishi shirkka qarshi raddiya deyaptilar shirk o'sha qandayligini ta'riflab unga e, asl manbalardan dalillar keltirgan ekanlar bu hozir kitob almoniyada turibdi ekan jamiul bayon degan kitob bilan qo'shib diyda hijriy bir ming ikki yuz to'qson yettinchi yilda nashr qilingan ham ekan ba'zi odamlar bor odamlarni o'zi aslida hmm, kamsitmaymiz inson alloh subhanau va taolo yaratgan allohni bandasi sifatida hurmat qilaveramiz lekin ba'zi o'zini bilmaydigan odamlar bor o'zing kimsan desangiz tursukchan ishtonsiz cho'milib yurgan rasmlarni qo'yib yurgan bolalar bor mana bitta bola bor bahodir degan o'zi asli kosollik ekan qachon qarasangiz odamga aql o'rgatadi otasiga aql o'rgatgandek kattalarga aql o'rgatadi islom ummatining eng katta zarar kunandalari shular kimligini nimaligini na bir siyosatni tushunadi na bir islomni to'g'ri qabul qiladi qachon qarasangiz odamni asabiga tegib aylanaveradi nechi marta aytdim shuniga otangni telefonini bergin menga dedim otasi bilan gaplashsangiz shularni otasi yaxshi odam bo'ladi lekin farzand yevropa yevropada yuribdi menimcha yevropaga borib olgan o'sha yerdagi qatdagi ishtonsizlar bilan yori do'st birodar bo'lib olgan otasini ham bir tiyinga olmagandek o'zidan katta odamni ham yarim chaqaga olmaydi aql o'rgataveradi aql o'rgataveradi agar shulardan aql o'rganganimizda biz bu joyda o'tirib bunaqa e, gapirmagan bo'lardik san bilan birga yurgan bo'lardik yarim kalta ishtonni kiyib olib san bilan birga kalta ishtonni kiyib olib yurmayapmizmi demak san san boshlagan yo'ldagi odam emasmiz biz bahodirmisan kimsan e, borib ishton kiydir tiktirib e, kiyib olgin san aralashma bizni ishimizga bu yerda dars bo'lyapti eni ma'zur ko'rasizlar lekin bu birodarlar mana shu o'rinlarda ham ba'zi odamlarning kimligini bildirib qo'yish ham darsdan xoli emas to'g'ri ba'zilar aytadiki asabiylashmang deydi man asabiylashmayman asabim joyida alhamdulillah robbil alamin e, temirdan asabimiz bizniki egiladi bukiladi sinmaydi e, lekin mana shunaqangi odamlarni kimligini bildirib qo'yish kerak hamma joyda ayuhanno soli yuribdi o'zi ishtonsiz qo'pol qilib aytganda shuning uchun e, darsni orasida bunaqa gap tiqayotganini o'zi befayz odamlar ekanligini bildiradi e, buni bildirib qo'yay dedim ho'p o'n birinchi muxtasar ulumul hadis Salah. ibn saloh ibn salohning e, ulumul hadisini muxtasari ibn kasir buni yozgan ekanlar ibn hajar isqaloniy ida aytgan ekanlarki ibn salohning muxtasa e kitobini muxtasar qilgan ibn salohning kitobini muxtasar qilganlar juda katta foydali kitob degan ekanlar hojiy xalifa kashfiz zununda aytgan ekanlarki ulumul hadis unvoni ostida ibn salohni kitoblarini vaqsoro ayzon aymodiddin degan ekanlar ya'ni aymodiddin ibn kasir ibn kasir e ibn salohning علوم الحديث كتابنا مختصر قيالنا عيد كنا كنا وأضاف إلى ذلك الفواد الملتقطة مدخل إلى كتاب السنن كلاهما للبيحقي إمام بيحقي خم أنجا المدخل إلى كتاب السنن دب كتاب السنن كرب قاجم نرسل الحقدة بعض qo'shgan ekanlar endi yani, tushib qolgan ko'pchilik e'tibor bermagan yoki ba'zi mavzularga e, oid o'sha shart bilan qilinmagan topilmagan hadislarni topib qo'shgan yoki mavzularni qo'shgan degan ekanlar allomi ahmad shokir shu kitobni tahqiq qilgan ekanlar ibn salohning Ə, ulumul hadis degan kitoblarning muhtasarini bu kishi zamonimizni kishilaridan ahmad shokir alloh rahmat qilsin bu kishi tahqiq qilgan ekanlar aytgan ekanlarki kitobni nomi al bais al hatis sharh muhtasar ulumul hadis degan ekanlar bu boshqa endi keladigan al baitul hadis degan kitob emas boshqa kitob degan ekanlar o'n ikkinchisi bu ibn kasrning o'n ikkinchi nomdagi kitoblari hhadis ilmini ma'rifati borasida hadis ilmining ma'rifati borasida ya'ni hafis sabablardan biri bu nima degani eng keraklik mavzulardan biri bu ham tarixul adab degan kitobda kelgan ekan hindistonda ikkita buni qo'lyozmasi bor ekan bittasi osof degan joyda ikkinchisi rompur degan joyda ekan suyuti aytgan huffozda ekanlarkiu l hadis ya'ni ibn kasirni hadis ilmiga oid mana shu kitoblari bor degan ekanlar o'n uchinchi al ishtihod talabil jihad jihod talabida ishtihod harakat qilish mahkam bo'lish borasida buni hojiy xalifa kashfi zununda keltirgan ekanlar manjak bu mamlukiylarni amirlaridan amir manjak degan odam fransuzlar iyos qal'asini qamalga olgan paytida o'sha qamaldagi qal'ani qutqarishlik uchun jihodga targ'ib sifatida yozgan kitoblari ekan risolatun fil jihod degan nomi ham bor ekan bu kitobni vujudi fi bil hind hindistondagi osof degan joyda buni qo'lyozmasi bor ekan kutub bil qahira, matbu u. taba qilingan ekan ya'ni chop qilingan ekan o'n to'rtinchi sharhut tanbih yuqorida aytdik sharhud tanbih tanbih kim kimni kitobi imom shofiiyning kitoblari imom shofiiyning tanbih degan kitoblarini sharhi fi tabaqatil mufassirin qit'atan kabiratan tanbih uh, bu kitobni faqat dovudiy tabaqatil mufassirindi zikr qilgan ekan ibn kasrni kitobi shu deb u uh, kishi ok, aytgan ekanlarki tanbehni katta bir uh, qit'a bilan ya'ni katta bo'lak bilan sharhlagan degan ekanlar o'n um, beshinchial o'sha paytda ham mas'alati simo -mas bor ekan birodarlar simo musiqa bu g'ino musiqa to'g'risidagi to'polon janjallarga o'rtaga bir mavzuni qo'yib e, o'sha mavzuni yechimiga alohida to'xtalgan ekanlar kitobni nomi al bulg'atu val shubhati masalati simo ya'ni musiqa masalasidagi shubhalarni yechish borasida e, yetuk va qanoat hosil qildiruvchi -ki kitob kitobni o'qisangiz e, musiqa g'ino masalasiga qanoat hosil qilasiz degan ma'noda nomlagan ekanlar hoji halifa kashfi aytgan ekanlarki bir ming bir ming birinchi degan ekanlar musiqa va g'inoni eshitish masalasiga bag'ishlanadi janjal bor ekanda o'sha paytda ham demak bu janjal tugamas ekan ixtilofli masalalarda ulamolarimiz tashjil qilgan narsaga ergashar ekanmiz ya'ni albatta musiqasiz hayot bo'lmaydi hozir hamma musiqa eshitish kerak deyishlik noto'g'ri lekin musiqa masalasida borlarni tarixda ham borligini ishora qilmoqchiman yetti asr oldingi kitob bu ibn kasir bunga alohida kitob yozgan ekanlar al fusul siratul rasul rasul sollallohu alayhi vasallamning siyratlari borasida muxtasar bob qilgan ekanlar dovudiy tabaqatil mufasiekanlarku aytgan aytgan ekanlarki va siyratunsa ibni kasirni siyrat payg'ambar alayhissalomning tarixlariga oid kichkinagina risolasi ham bor degan ekanlar bu chop qilingan ekan matbuoa ekan

takmila to'ldiruvchi bir kitob u kitobni o'qisangiz hadis deb aytayotgan odamni nomini bitta o'qiysizda bu siqa siqay ishonchli odam deya olasiz misol uchun shu mavzuga aloqador yoki bu odam zaif deysiz yoki bu odam trol deysiz yangi lug'at trol majhul məcxul ya'ni majhulning hadislari olinmaydi majhulni tanish uchun alohida kitoblar zarur bo'lgan buni qilgan ulamolar bugun hamma majhulga quloq solib o'tiribdi bir tomondan qarasang snayperdagia chiqadi bir tomondan qarasang qora mergan chiqadi kim u yana o'ziga nom qo'yib oladi eng yaxshi e, merganlik ko'rinmaslik deb islomda unday emas birodarlar biz musulmonlarmiz kim nima gap tarqatayotganligini bilishimiz kerak bo'lmasa o'rdakni kuni boshingizga keladi o'rdak ovchilari o'zlari o'rdakni ovozini qiladi nima uchun naryoqdagi o'rdaklarni chaqirish uchun ha bizdan o'rdak bor ekan deb kelib qonadi atı, taqdi otib ushlashadi uş, mana shu qora merganlar mana shunga o'xshagan trollar o'rdak birodarlar ovoz chiqaradigan o'rdaklar bunga aldanmaslik kerak o'n sakkizinchi tabaqotil fqaho ashafiy ash shofiiy faqihlarning tabaqotlari darajalari to'g'risida kitoblari bor ekan ibn hajr aytgan ekanlarki tabaqoti shofiiyya shofiiylar tabaqalari to'g'risida bir amalga kirishgan hojiy xalifa tabaqoti imodiddin deb nomlagan ekanlar ibn kasrni nomlari imodiddin dinning tabaqoti deb bag'dodiy hadiyatul Orifinda Tabaqatul Ulama degan ekanlar ulamolarning darajalari zar e, zarkali aytgan ekanlar tabaqotil fqho ashofi bu ham maxtut ekan ya'ni ekan shunda hali o'n to'qqiz imom muhammad ibn idris muhammad ibn idris imom shofiiy birodarlar imom shofiiyning manoqiblari to'g'risida yorqin nafis bir kitob dovudiy Manaqibil imomi shofiiy degan ekanlar bu kitobni nomini yigirmanchisi tarixga tegishli kitob man ma shu kitobni o asal kitob deyman har doim doim no, tarix haqida gap ketsa shu kitobdan foydalanaman 20 kitob al bidayatu va nihaya boshlanish va oxir degan kitob tarix to'g'risida Husayni aytadilar zayl ufozda valahu ibn kasirning yana bir kitoblari bor nima u Al va -ki, البدايه والنهايه في وخمسين جزءا. إلكتور جلدك. بتكتب إلكتور جلد. تاريخ ابن حجر درر الكامل لدي تدلر وجمع التاريخ الذي سماه البدايه والنهايه وهو متبوع وصل فيه الى حوادث سنه. falon demak bu kitobni ibn hajar asqaloniy durani kominada aytadilarki tarixni jamlagan ibni kasir al bidoya van nihoya degan kitobda uni e, tabi qilingan va bu kitobda e, yetti yuz oltmish yettinchi hijriy sanagacha bo'lgan hodisalarni jamlagan ekanlar ellik ellik to'rt jildli kitob boshlanishdan boshlaganlar dunyoni boshlanishidan boshlab to o'zlarining zamonlarida yetti yuz oltmish yettinchi hijriy sanagacha bo'lgan hodisalarni to'plaganlar ya'ni islom ummatiga ma'lumot sifatida yigirma <Nihayatul> bir <bidayati wan nihayatuhu> yana bidoya va nihoyani uh, nihoyasi tarixni tatinmasli tugallovchisi oxiri sifatida aytgan ekanlar bunda nimalarni toplaganlar bunda uh, ya'ni bidoyada tarixni boshlanishi deganda o'zlarini zamonlaridagi yetti yuz oltmish yettinchi hijriygacha yozganlar nihoyada undan keyin kelajakdagi bo'ladigan fitnalar e, malohimlar qiyomat alomatlari boshqa boshqa bara baş, narsalarni keyingi qismga jamlagan ekanlar yigirma ikkinchi kitob akakb durariy fit tarix bu ham tarixga tegishli kitob buni hojiy xalifa kashi zuunda aytgan ekan e, deb aytgan ekanlar demak birodarlar menimcha muallifotlarini o'zi bilan bugun darsimizni tugatamiz shekilli chunki ancha gap gapirib qo'ydik bir soatga yaqin borib qolibdi mashaalloh demak mana shu hmm, o'rganishimiz kerak bo'lgan bugun biroz qisqaroq lekin alloh umrimizni berib tursa e, sanog'ini sekin sekin e, ko'paytirib boraveramiz shoshilmaymiz tafsirga ham o'tamiz hozir tafsir, tafsir haqida ibn kasirning yozgan yigirma ikkita e, kitoblarning nomlari bilan tanishdik umumiy jildi taxminan shunday yuz jildlik kitoblariga to'g'ri kelyapti alloh taolo ibn kasir rahimaullohni va boshqa barcha islom ummatida allohni rahmatiga loyiq bo'lgan ahli sunna va jamoada bo'lgan mufassirlarimizni alloh rahmat qilsin ustozimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusuf r bu kishi ham mufassir edilar alloh taolo bularni ham shu katta jamoatlar bilan hmm, birga qilsin u zotni ortlaridan qoldirgan sadaqa joriylarini qiyomatga qadar islom ummatiga manfaatli qilsin birodarlar shu bilan bugungi suhbatni yakunlaymiz